Ha Do'mbo, yaxshimisan? O'zing yaxshimi? Do'mbila yuribsanmi? Qarshi ko'chasida sandiraqlab. Ahvolimni so'radi, mening salomimni yo'lladim. Sen telefon qilmading, holimni so'ramading. Men ham qilmagandirman. Esimdan chiqib ketgan san. Ya endi u hazilda sen esingdan chiqarib bo'ladimi seni? Sen shunday bir kerakli odamsan. Ha, omadingni bersin. Yaxshigina ishlab yurgin. Hali kelish niyatlaring yo'qmi? Ana ikkoving ko'chada o'tiribdi, kirmay uyga. Osmonga qarab samalib, samalibdi. Tashqariga o'tirib, kirmay o'tiribdi. Sog' bo'linglar.